assalomu alaykum qadrli aziz yurtdoshlar zebin ahmedova psixiatr psixoterapevt psixologman va, va judayam ajoyib yangilik ro'za oyida sizlarni ro'za bilan tabriklash siz siz azizlarimga yana ham katta imkoniyat berish uchun doska sotib oldik <laughs> bizni imkoniyatlarimiz ko'paydi sizga tushunchalar berishga bugun kasal insonni battar yomonlashmasligi uchun panihskiy ataka qo'rquvlar agarofobiya posttraatik stress buzilishlari генерализованный e, тревожный расстройство e, kabi og'ir inson yashashiga og'ir holat e, bo'layotganda yana ham o'lganni tepib o'tibdi degandaqa de xato bo'lmasligi uchun zemi ahmedovadan bir e, yo'nalish bir e, e, ko'rsatma judayam ko'p psixologlar ekspozitsiya metodi bilan ishlashyapti demak ekspozitsiya metodi bor Kristen Spri springer va David tolin tomonidan mana shu kognitiv behvarial terapiyani bir katta yo'nalishi bo'lgan ekspozitsiya metodi ba'zan juda ham katta xatoliklarga juda ham katta kasallikni bo'rttirib og'irlashib ketishiga sabab bo'ladi bunga sabab nima bunga sabab diagnoz qo'ymasdan ishlash psixologlar ekspozitsiya metodi bor ekan mana internetdan topib oldik mana mana bu yozib qo'yibdi mana devid tolin kristen springer degan katta olimlar bajarib qo'yishibdi yozib qo'yishibdi nima qilishdi hammasini aytib qo'yishibdi qilaveramiz ammo bilinglarki bu metodni ishlatish e, etaplari bor masalan posttravmatik stress buzilishi o'lik ko'rdi qo'lida e, birov o'lib qoldi avariya ko'rdi juda ham e, ayoli asma bo'layotgan paytda o'lib qoladi deb qo'rqdi bola sudrgi bo'lib qoldi o'sha paytlari posttravmatik stress buzilishi deylar. har bir eslash bitta travma ana shu har bir eslash bitta travma degan paytda ekspozitsiya metodi ishlatilmaydi bunda modesinsibilization is, intreprocessing degan metod bor hozir o'shani topamiz topish uchun biz demak xo'p, Chrome ga kiramiz mana Chrome ni de topdik Chrome ni de topdik mana shu yerga yozamiz mana shu yerga yozamiz Xo'p, inglizchasiga yozamiz E M d er terapiya mana ndr terapiya yozdik mana chiqdi mana videosi bor ekan mana a and reprocessing metodi mana topamiz mana YouTube ga kirdik YouTube dan mana shu metodni topdik nimagadir ko'z bilan ishlar ekan nimagadir nimandir o'chirib tashar ekan avval o'chirib uçurub... yiring bo'lgan joyda o'chirib tashlamasdan turib o'sha joyni tuzalishi şey uchun aytaylik fizioterapiya qilaversangiz nima bo'ladi xuddi ekspozitsiya metodi shunaqa avval uni o'chirib olib desensibilizatsiya qilib desensibilizatsiya degani mana qarang no, bundoq qilsa ishlab ketyapti endi u o'sha travmaga qaysi tarafdan ta'sir qilsangiz ham ishlamaydigan holatga ya'ni sizga ziyon qilmaydigan holatga olib kelganimizdan keyin undan keyin ekspozitsiya metodini ishlatishimiz mumkin ekspozitsiya metodi qachonki siz mana shu kasalga bemorga qayta travma bermasligingizga to'liq ishonch paydo bo'lganda qilinadi yoki ekspozitsiya metodi post rсtra emas masalan o'zi tabiatan ya'ni komплексni pos расстройство bolaligidan shubha gumonli bolaligidan paranoidal xarakterga ega bolaligidan shubha gumonli hamma narsadan qo'rquvchan qor xarakterga ega u fikr bilan ishlaysiz enderterapiyada hissiyot bilan ishlaysiz shundoq his tuyg'u bostirib keladi qo'rquv qor, qor, bostirib keladi endi hissiyot bilan ishlamasdan turib u hissiyotlarni desensibilizatsiya qilmasdan turib ekspozitsiya qilsangiz hissiyot kuchayib ketadi shuning uchun hurmatli psixologlar qo'rquvingga tik bor ko'ziga tik qara deydigan psixologlar siz qayta travma beryapsiz hurmatli bemorlar hurmatli o'sha panicheskiy atakalarga kardionevrozga agorofobiyaga uydan chiqolmaslik fobiyalariga ko'chada yurolmaslik biron joyga borolmaslik moshina haydaolmaslik ovqat yutolmaslikka duchor bo'lganlarga ekspozitsiya metodini hozir borasan ertaga bitta azani qayerdan bo'lsa ham top o'shyg kirib ko'r degan narsani ishlatmanglar o'qib oldik to'g'ri o'qiganingiz ekspozitsiya metodi bor metod lekin bu metodni ishlatish joyi bor ya'ni ilondan qo'rqardi bor ilonni nimadan ko'rib kelgin nima deydi hayvonot bog'idan ilonni ko'rib kelgin mani tushimga ilonlar kiryapti hayotingda biron marta o'n yil davomida ko'rmagansan yana ko'rmaysan lekin u qo'rqadi tushiga ilon kirib chiqaveradi endi e, psixolog aytyaptiki borib e, hayvonot bog'iga borasan ilonni ko'rasan oldida turasan ekspozitsiya metodini ishlatasan deyapti noto'g'ri bu avval desensibilizatsiya qilib qachon qo'rqqanlik travmasini terapiya bilan o'chirib olamiz o'chirib olganimizdan keyin undan keyin yana ishlaydigan metodlar bor hozir

образов degan terapiya bor ya'ni bo. yangi yani, obrazlar beramiz u insonga mana bitta inson bilan 6, 10 o'nta metod bilan ishlayapmiz bitta ekspozitsiya metodini albatta beramiz ekspozitsiya metodini albatta beramiz mana qarang demak qachon beramiz qanaqa kasalliklarda ishlatamiz ipoxondrik buzilish ya'ni yurak kasali bor degan ipoxondriyalar o'zidan kasallik menda rak bormi qo'liga qaraveradi qo'liga uzoqdan qaraydi yaqindan qaraydi e, mana bu tomirlarim ko'karib kolu qolyapti qo'lim oqarib qolyapti bitta ko'zimni oqi sariq bo'lib qolgan mana ipoxondrik buzilishlarda sепарrацион тревожный расстройство degan holat bor ya'ni bolani ota onadan ajrash paytida ota onam o'lib qolsa nima bo'ladi degan qo'rquvlari bo'ladi 17, 16, 15, 21 o'n besh yigirma bir yoshda ham hatto separatsion nimalarda onang uydan ketsin yoki san boshqa joyga ketgin deb ekspozitsiya metodi bilan ishlab bo'lmaydi avval biz uni terapiya bilan o'chirib berishimiz kerak undan keyingina mana bu boshqa terapiyalar effektiv terapiyasi yoki metaognition terapiya metakognitsion terapiyalar yoki bolalikdan kelayotgan bo'lsa sxema terapiyalar bilan ishlab bo'lgandan keyin ekspozitsiya bilan ishlaymiz hurmatli aziz mani eshitayotgan mutaxassislar mani eshitayotgan aziz insonlar agar biz to'g'ri diagnoz qo'ymas ekanmiz va to'g'ri metodlarni ketma ketligini to'g'ri qo'ymas ekanmiz natija yaxshi bo'lmaydi shuning uchun bor qo'rquvingga qor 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 tik qaragin ko'zinga tik qaragin odamlar oldida gapirolmayapsan sanda sosofobiya bor odamlarni oldiga borib gapiring gapirin olmaydi siz ham psixolog sifatida sinasiz kasal ham e, battar e, sizga ishonmay qo'yadi ya'ni ungacha bo'lgan metodlar bilan ishlash kerak endi analizlar analitika yordam beradimi seni onang bunaqa tarbiyalagani uchun hozir shunaqa bo'lyapsan o'sha paytda og'zingni yopib og'zingni jimbo qilib tarbiyalaganligi uchun salsofobiyaga ega bo'l foydasi yo'q onasini yomon ko'rishda to'xtamaydi ya'ni o'sha analiz ham siz uchun kerak siz qatdan kelayotganini bilib diagnoz qo'yishingiz kerak lekin bu kasalga aytib uni e, anaqa e, kovlab e, kerak emas ekspozitsiya metodini e, mana e, ko'ryapsizlar социал тревожный расстройство uh, deydi sotsial тревожный расстройство degani sotsiofobiya sotsial xavotirlar birovlarn oldida ovqatlanishdan o'zga joyda hojatxonaga chiqishdan qo'rqish ko'chada ovqatlanishdan qo'rqish ko'chada odamlar bilan tanishishdan qo'rqish mana sotsial fobiyalarda obsessiv kompulsiv buzilishlarda ya'ni siz qo'rqyapsiz Uh, aytaylik uh, rak kasalligini hujayralari hojatxonada bormish bor hojatxonaga tur o'sha joyda o'shani yaxshilab tasavvur qilgin ekspozitsiya metodi ishlamaydi qachon ishlaydi qachongaha qachon biz ekspozitsiya metodiga kasal tayyorlab oldingi bu ekspozitsiya metodidan avvalgilarni qilib bu bemorni ekspozitsiyaga tayyorlasak yangi hayotga tayyorlaganda ekspozitsiya metodi ishlaydi hurmatli aziz yurtdoshlarim hurmatli aziz psixologlar men zemis ahmedovaman psixiatr psixoterapevt va sizlarga bugun ekspozitsiya metodini kognitiv behvarial terapiyaning bir katta yo'nalishi bo'lgan ekspozitsiya metodi bilan tanishtirib o'tdim bu haqida alohida o'rganuvchilar bo'lsa men bilan hamkorlik qilishga tayyorman mana shu kitobni internetdan hoziroq qidirib hoziroq o'rganib olaman deydiganlarga o'rganmang ochmang sizga bu battar qiyinchilik tug'diradi tushuntiraymi nima uchun o'zi xirurg bo'lgan odam ko'richagini operatsiya qila oladimi qilolmaydi xuddi siz ham o'ziz shuni o'qib o'zizga bajar olmaysiz buni ichida yana boshqa kasalliklarni topib olib battar qiynalib ketasiz psixologlar o'qisa bo'ladimi bo'ladi o'qisangiz lekin baribir tushunmaysiz chunki mana bu diagnozlar diagnozlarni har bittasi mkb o'nda yoki dsm 4 to'rtda alohida har bittasi shifr bilan kelib har bittasi bitta kitob bo'lib uni siz 3 yil 4 yil davomida unaqa kasallarni bir biridan ajratishingiz ajratib ol olishingiz kerak ya'niki qo'rqyapman degan ya, bitta simptom mana mana shu yerdagi nechta kasallikda keladi mana sizlarga sanab beryapman ipoxondrikda ham qo'rqadi separatsiyada ham qo'rqadi obsessiv kompulsiv sindromdan men hayolimga ge sanash keldi sanamasam bir yomon narsa bo'lib qoladi qo'limni e, besh marta yuvmasam bir narsa bo'lib qoladi degan absessiv kompulsiv e, buzilishlar mana obsessiv kompulsiv panikeskiy buzilishlarda agarofobiya изолированный fobiya ya'ni izolirlanganaoidaa alohidali fobiyalar iz e, al masalan balandlikdan alohida qo'rqish yoki molni shoxlab ketishidan qo'rqish masalanda alohida fobiyalar bularga to'g'ri diagnoz qo'yilmasa ya'ni siz qayerda o'sha e, o'shani e, kutish ya'ni yana bo'lib qolishini kutish qayerda esa yana boshqa simptomlarni olmasangiz bu kitobni o'qigan bilan tushuna olmaysiz ya'ni psixologlar psixiatr bilan diagnoz qo'yib beradigan psixiatr bilan hamkorlik qilsangizgina katta natija bo'ladi men sizga bir o'zimni baland qo'yish past qo'yish emas siz uchun xavfsiz yo'llarni biz uchun foydali yo'llarni va oxir oqibat kesal uchun o'sha e, o'zbekistondagi e, mana shu e, holatda xo малый psixiatriя deymiz kichkina psixiatriyada qo'rquv vahima xavotirlarda xo ishlovchilarni bir qandaydir bir e, to'xtamga yig'imga kelishi kasallarga foyda ekanligini aytib o'tmoqchiman albatta kognitiv biarial terapiya va janob aronbekka katta rahmat e, ammo uchinchi e, nimasi tvivarial terapiyani uchinchi valna uchinchi to'lqinlari chiqib ketdiki o'sha uchinchi to'lqinlaridan ya'ni akit terapiya ikkiti terapiya yoki psixama yoki aytaylik o'sha metakognitiv terapiyalardan to'g'ri unumli joy joyida foydalanganmiz ma'qul Hammalaringizga rahmat adashmang qo'rqunga to'g'ri bor <laughs> <laughs> mana bunday qilib tashlagin yengib o'tasan degan motivatsiyalar emas e, e, aql bilan e, ilm bilan e, to'g'ri yondashgan ma'qul shuning uchun ham har kuni uchta to'rtta odam kelib bizdan e, intervyu beraman demoqda shuning uchun ham o'sha yuzimiz yoriq, to'g'ri joy joyiga qo'ya olganimiz uchun ishoning menga emas avvalo o'zigizga ishoning bu kasaldan albatta chiqib ketsa bo'ladi to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga telegram orqali murojaat qiling bizning sahifamizga albatta kirishingizni taklif qilaman sahifambiz albatta bizning sahifamizga kirishingizni taklif qilaman sahifamizga kirish uchun hop doktor ze ze B. nison mana o'zi chiqib keldi ko'rdinglarmi mana shundoq bosasizlar doktor ebnison nuqta uz mana chiqib keldi chiqib kelganda chiqib kelganda sizlarga nima kerak avvalo maslahat kerakmi kurs kerakmi kitob kerakmi klinikani manzili mə, kerakmi maqola kerakmi sizlarga avvalo ma'lumot kerak ya'ni testlarga kiring testlarga kirsangiz mana psixiatr diagnostikasiga kirib ketdingiz mana nevrotik sindromlar ruhiy kasalliklarning psixopatik sindromlari ong buzilib bular sizga kerak emas hop sizga mana bu narsalar kerak nevroz diagnostikasi so'rovnomasi ichki xavotir vahimani aniqlash testi depressiyani aniqlash so'rovnomasi obsessiv kompulsiv sindromini aniqlash stress nima uyqusizlik darajasini so'rovnomasi asabiylik va o'ziga ishonchsizlik so'rovnomasi ikkinchi uchinchi sahifalar ham bor qarang yana ikkinchisiga kirasiz bu joyda yana qo'rquv fobiya haqida va boshqa narsalar kelib chiqdi Xo'p, endi biz bironta aytaylik testni bajaramiz mana shu bironta testni bajaramiz mana shundoq nimaligini bilib aniqlashga testni boshlashga kirasiz testni boshlashga kirasiz va testning xulosasiga kirib ə, bir o'zingizga diagnoz qo'yasiz va albatta bizga murojaat qilishingiz mumkin mana shu joyni o'zida murojaat qilishni bosib murojaat qilishingiz mumkin savol berishingiz mumkin bizga to'g'ridan to'g'ri telefon qilishingiz mumkin dunyoni qaysi chekkasidan bo'lishidan qat'iy nazar albatta murojaat qiling bizning barcha hujjatlarimiz qonuniy ishlayotganligimiz mening hamma diplomlarim hammasini mana shu joydan topi olishingiz mumkin bizga murojaat qiling